Mo'g'ul bosqini yoxud qonli tarix. Mo'g'ullar bilan Abbosiylar xilofati o'rtasidagi muzokaralar. Bayju vaqtni boy bermay, darhol Anbar yerlaridan to'g'ri Bag'dodning shimoliga otlandi va uni qamal qildi. Bag'dod yirtqich uchlik, Xulagu, Bayju va Kitbugalar qurshovida qoldi. Fursatdan foydalangan xoin vazir Muayyiddin xalifaga "Endi Mo'g'ullar bilan muzokaraga kirishmasak bo'lmaydi," dedi. Xalifa kuchli bilan zaif o'rtasida muzokara emas, bo'ysunishdan boshqa narsa bo'lmasligi-yu, bosh egib turgan kishi shart qo'yish u yoqda tursin, e'tiroz ham bildira olmasligini yaxshi bilgani holda taslim bo'lishni muvaffaq ko'rdi. Ya'ni muzokaraga ko'ndi. Xalifa Xulagu huzuriga qalbi Abbosiylar xilofatiga nisbatan nafrat, g'azab va hasadga to'la vazir Muayyiddin ibn Al-Qami Shiyai boshchiligidagi rasmiy delegatsiyani yo'lladi. Unga Nasroniy patriarx Makkani sherik qilib jo'natdi. Butun boshli Islom xilofatidan shartnoma tuzishga borgan delegatsiya 2 kishidan iborat bo'lib, ularning biri Shiya toifasidan bo'lsa, ikkinchisi esa Nasroniy edi. Xulagu bilan xilofatning 2 kishidan iborat delegatsiyasi o'rtasidagi muzokara juda tez yakunlandi. Xulagu ularga katta va'dalar berdi. Bu va'da Bag'dod ishg'ol qilingandan so'ng boshqaruv ularga topshirilishi edi. Shart ham bitta. Xilofatni ag'darishda bor imkoniyatlarini ishga solib, yordamchi bo'lish. U ikkisi Xulagudan xalifaga bir necha Mo'g'ul shartlari va va'dalarini olib kelishdi. Ikki davlat o'rtasidagi urushga nuqta qo'yish va tinchlik aloqalarini o'rnatish. 100 minglab musulmonlar qonini to'kkan Mo'g'ul xoqoni Xulaguning qizi xalifaning o'g'li Amir Abu Bakrga nikohlanishi. Rum hokimi o'z mansabida qoldirilganday Mustaqsim billahning boshqaruv kursisida qoldirilishi. Bu esa u uchun eng asosiy narsalardan biri edi. Agar shahar darvozalarini ochib bersalar, butun Bag'dod ahliga omonlik berishi. Ammo bu shartlarga kelsak, ularning eng muhimlari quyidagilar edi. Birinchi shart, Bag'dodda e'lon qilingan jihodga chek qo'yish. Chunki jihod da'vati barcha tinchlik muzokaralarini barbod qilishi turgan gap edi. Shuning uchun xalifa jihodga da'vat qilib turgan 2 boshliq, Davuddor va Sulaymon shohlarni Xulaguga taslim qilishi kerak edi. Ikkinchi shart, Iroq qo'rg'onlarini buzish, xandaqlarni to'lg'azish va qurollarni topshirish. Uchinchi shart, Bag'dod boshqaruvi Mo'g'ullar rahnamoligi ostida bo'lishi. Xullas, 2 elchi o'z shahriga adolat, hurriyat va omonlik va'dalarini olib qaytdi. Agar xalifa yuqoridagi shartlarga rozi bo'lsa, Mo'g'ullar Iroqda o'z dasturlarini qoldirib, yurtni ularga topshirishi va o'zlari Mo'g'ulistonga qaytishlarini aytishdi. Muayyiddin ibn Al-Qami xalifaga "Bu muzokaralar juda qoniqarli, shartlar ham yengil, Mo'g'ullar va'da va ahdlariga vafodor. Xulagu ham ajoyib inson," dedi. Xalifa xatarli o'rinda turar, bir tomondan shartlar o'ta qattiq bo'lganidan taraddudlanib, ularni qabul qilishga botina olmasa, ikkinchi tomondan vazirlari "Xulaguga itoat qilmasangiz, yashashdan umidingizni uzavering," deb tinimsiz uni ko'ndirishga harakat qilardilar. Buning oqibatida ko'ngli xotirjam bo'lmasa-da, bunga rozi bo'lishga majbur ekanini his qilardi. Xalifa ikkilansa-da, xor va tuban hayotda yashashni, barcha narsani arzimagan qiymatga sotishni fikr qiladi. Bag'dod xalqi ham taraddudda edi. Zero jihod qilish nidosi juda kam og'izlardangina chiqqan. Omma insonlar qalbini shaharni qurshab olgan Mo'g'ullardan bo'lgan qo'rquv egallagan va dunyo o'ta shirin ko'ringan edi.
o'sha kunlarda Bag'dodda chirkinliklar juda ko'paygan edi. Ma'lumingiz kim, chirkinlik, nopok ishlar qancha ko'paysa, halokat ham shuncha yaqin bo'ladi. Bag'dodning o'qqa tutilishi. Xalifa o'ylab ko'rishga ozgina vaqt istadi. Biroq xulagoning vaqti yo'q edi. Zero ulkan qo'shin uchun har kun juda katta xarajat ketishi turgan gap. Ustiga ustak qamal kunlari hijriy 656-yil Muharram oyi, milodiy 1258-yil yanvar-fevral oyiga qahraton qish, achchiq sovuq kunlarga to'g'ri kelgan edi. Xulagu uzoq kutmadi. Tosh va o'tdan bo'lgan zambarak o'qlari bilan bombardimonni boshlab yubordi. Hijriy 656-yil 22-Muharram, milodiy 1258-yil 5-fevral, seshanba kuni shahar devori dars ketib, Mo'g'ul askarlaridan ko'pi shaharga kirdi. Birinchi zambarak o'qi tutishi bilan xalifaning yuragi yorila yozdi. Bombardimon 4 kun davom etdi. Ibn Kasir Al-Bidoya va Nihoya kitobida bu voqeani qisqacha zikr qiladi. Mo'g'ul tatarlar xalifa qasrini qurshab, uni har tomondan o'qqa tutdi. Hatto xalifa huzurida raqsga tushib, uni xushnud aylayotgan Arafa ismli ma'shuqalardan biri bo'lgan kanizakka derazadan kirgan daydi o'q tegdi va kanizak uning ko'z o'ngida jon berdi. Xalifa buning natijasi o'laroq xavotirlanib qattiq sarosimaga tushdi. Joriyaga tekkan o'qni keltirishdi. Unda agar Alloh taolo qazoyi qadarni amalga oshirishni istasa, aql egalarining aqllarini ketkazadi ma'nosidagi bir necha satrlar bitilgan maktub bor edi. Shunda xalifa ogohlikni kuchaytirib, o'z qasrining himoyasini orttirishga amr qildi. Bundan ko'rinadiki, o'sha vaqtlar Bag'doddagi insonlarning, ayniqsa xalifaning qalbiga dunyo shunchalar o'rnashgan ediki, islom ummatini himoya qilish vazifasi yuklangan xalifa bunday xatarli o'rinda behuda ishlar bilan band edi. To'g'ri, kanizak uning qo'l ostidagi mulki, cho'risi edi. Ya'ni u uchun halol edi. Lekin islom xilofatining poytaxti qamal qilingan, bir oz muddatdan so'ng o'limga yuz tutish aniq bo'lgan, Mo'g'ullar bor kuchi bilan toshbo'ron qilayotgan olovli o'q ta'sirida shaharga o't ketgan, insonlar o'ta tang holatda bo'lgan bir vaqtda xalifa raqqosalar bilan ko'ngilxushlik qiladimi? Hikmat va aql qani? Joriyalar raqsi xuddi yeb ichish kabi urush vaqtida ham tark qilinmaydigan darajada qon-qonga singib ketgan edimi? Xalifa shahri, xalqi, hatto o'zi ham shunday qattiq qiyinchilik holatida turganda raqs tomosha qilish singari ishlar bilan mashg'ul bo'lishini qanday o'ziga ep bildi? Mo'g'ullar xalifaga o'q bilan yo'llagan maktubdagi agar Alloh taolo qazoi qadarni amalga oshirishni istasa, aql egalarining aqllarini ketkazadi jumlasi Alloh taolo Bag'dodning halokatini taqdir qildi hamda xalifaning, uning ayonlari va xalqining aqlini ketkazdi degani edi. Bu iboralar ham Mo'g'ullar usta bo'lib ketgan ma'naviy urushning bir ko'rinishi edi. Bu fojia, ya'ni kanizakning o'ldirilishidan so'ng xalifa xalqni jangga hozirlamasdan faqatgina o'z qasrining himoyasini kuchaytirishga amr etganining o'zi uning fikrining qosirligiga kifoya qiladigan dalildir. Bombardimon hijriy 656-yil 1-chi safardan 4-chi safargacha davom etdi va 4-chi kuni Bag'dodning sharqiy devori quladi. Xalifaning xo'rlanishi. Shaharning sharqiy devorining qulashi, xilofatning ag'darilgani va xalifaning ozgina muddat umri qolganidan dalolat edi. Vazir Muayyiddin ibn Al-Qamiy
Xulagoning qarshisiga chiqdi. Xalifa huzuridan chiqqan elchi Xulagoning yo'liga peshvoz chiqib, xalifaning taslim bo'lishi xabarini berdi. Xulago xalifa o'zi bilan vazirlari, faqihlari, ulamolari, amirlari va ayonlarini ham olib kelsin deb buyruq qildi. Hijriy 656-yil 1-safar. Milodiy 1258-yil 14-fevral, payshanba kuni xilofatning muhim odamlari bo'lgan Davuddor Sag'ir bilan Sulaymon shohlar taslim bo'lishdi. Shu yilning 2-safar, 15-fevral juma kuni Davuddor Sag'ir Mujohiddin Oybek qatl qilindi. Yolg'on va'dalarga aldangan xalifa 4-safar kuni 3 o'g'li Ahmad Abul Abbos, Abdurahmon Abul Fazl va Muborak Abul Manoqiblarni yetaklab 3000 iborat shahar qozilari, faqihlari, amirlari va ayonlarini olib Xulagoning qarshisiga chiqdi. Xalifaning Mo'g'ul xonining aytganlarini bajarishdan boshqa chorasi yo'q edi. Shu sababli Bag'doddagi qozilar, faqihlar, sofilar, amirlar va davlat kattalari hamda ayonlardan iborat 700 otliq delegatsiyani to'plab Xulago o'tirgan chodir tomon chiqdi. Ular qo'rquvdan ko'z yoshlari tosh qotgan, tomirlardagi qonlar muzlagan, yuraklari takapuka bo'lgan, sarosmali bir ahvolda chiqib kelishar edi. Vaholanki, xalifa odatiga ko'ra amirlar va podshohlardan iborat delegatsiyani qasrida, yumshoq o'rindiqda o'tirib kutib olar edi. Bu safar hayotida 1 marta, lekin xor va nochor bir holatda yoniga xoin vaziri Muayyiddinni olib o'zi chiqib borar edi. Xulagoning chodiriga yaqinlashgach, Mo'g'ul soqchilari ularning baravar kirishlariga izin berishmadi. Soqchilar xalifa bilan faqat 17 kishigina kiradi. Qolganlarni sinchiklab tekshiramiz deyishdi. Xalifa bilan birga 17 kishi Xulago huzuriga kirishdi. Qolganlar soqchilar aytganidek tekshirilmadi, balki otlari g'animat qilinib, o'zlari bitta qoldirilmay o'ldirildi. Ularning orasida Sulaymon shoh ham bor edi. Shu tariqa Bag'dod ahlining olimlari, faqihlari, vazirlari, amirlari va ayonlardan iborat delegatsiyaning asosiy qismi dunyodan ko'z yumdi. Xulago xalifani o'zining bir necha g'arazlarida foydalanish maqsadida o'ldirmadi va dastlabki daqiqalardan boshlab unga takabburona va qahr bilan muomala qila boshladi. Unga butun vaftning qatl qilinganini aytdi. Vaft bu delegatsiya. Xalifa o'shandagina mo'g'ullar biron ahdga va va'daga vafo qilmasligiga ishonchi komil bo'ldi. Lekin endi kech bo'lgan edi. Zira Alloh taolo kofirlar xususida shunday marhamat qilgan. Ular biron mo'min xususida na ahdga va na burchga rioya qiladilar. Ular tajovuzkor kimsalardir. Tavba surasi 10-oyat. Shuningdek, haqni himoya qiluvchi kuch bo'lishi lozimligi. Agar kishi haqqini himoyasiz qo'ysa, undan so'ng faqat o'zinigina malomat qilishi mumkinligi xalifaga ayon bo'ldi. Biroq ming afsus, endi vaqt o'tgan edi. Qonxo'r Xulago keskin buyruqlarni bera boshladi. 1-buyruq, xalifa xalqiga qurollarni taslim qilishi va qarshilik qilmaslikka buyruq berishi. Holbuki qo'liga qurol ko'targan insonning o'zi qolmagan edi. 2-buyruq, xalifaning qo'liga kishan, bo'yniga zanjir sirtmoq solib, Abbosiylar xazinalarni ko'rsatib bergunicha shahar bo'ylab sazoyi qilish. 3-buyruq, xalifaning 2 o'g'li, Ahmad va Abdurahmonlarni otasining ko'z o'ngida o'ldirilishi. Xalifaning 15 yoshli to'ng'ich o'g'li Ahmad Abul Abbos va 13 yoshli o'rtanchasi Abdurahmon Abul Fazllar qatl qilindi. Kenja o'g'il Muborak asir qilindi. 4-buyruq, xalifaning 3 opa-singli, Fatima, Hadicha va Maryamlarning asir qilinishi.
uning uch opa-singlidan tashqari xalifa saroyidan mingga yaqin bokira qizlar asir olindi. 5-chi buyruq Vazir Muayyiddin Bag'doddagi ahli sunnat ulamolari, hofiza Qur'onlar va masjid imom xatiblarining ismlarini yozib berishi. So'ngra ularni oila, bola-chaqalari bilan birga shahar tashqarisiga, Hollal qabristoni yoniga olib chiqib, qo'y mollar bo'g'izlanganidek bo'g'izlash. Xotin va bolalarni qul qilish yoki o'ldirish. Yuqorida zikr qilingan suratda mashhur islom olimi Shayx Abul Faroj ibn Javziy rahmahullohning o'g'li, xalifa qasrining ustozi Shayx Muhiddin Yusuf va uning 3 o'g'li Abdurrahmon, Abdulloh va Abdulkarimlar so'yildi. Xalifani tarbiya qilgan Shayxul Shuyux Suduriddin Ali Nayyar shu yo'sinda qatl qilindi. Undan so'ng masjid imom xatiblari va hofizi Qur'onlar so'yildi. Xalifa bularga guvoh bo'lib turdi. Xalifa qanchalar dard va alam, nadomat va qo'rquvni his qildi ekan. Agar xalifa ilgariroq oqibat shunday bo'lishini tasavvur qilganida, balki butunlay boshqa yo'lni tutgan bo'larmidi. Lekin o'tgan kunlar ortga qaytmaydi. Bu Allohning qonunidir. 7-chi safar oyi. Milodiy 20 fevral chorshanba kuni Xulagu askariga Bag'dodning sharq va g'arbidan ommatan hujumga o'tishga buyruq qildi. Xandaqlar ko'milib, shahar devorlari buzildi va mo'g'ullar shaharga kirishdi. Shaharni va masjidlarni vayron qilishdi. 9-chi safar 22 fevral juma kuni Xulagu xalifaning qasriga kirib, xalifani keltirdi va Abbosiylarning butun xazina va mol davlatini taslim qilishini talab qildi. So'ngra ularni odamlardan biriga topshiradi. So'ngra Rofiziy vazir bir necha oy davomida Bag'dod masjidlarini, undagi jamoatlar va jumalarni buzishga kirishadi. U sunniylarning masjid va madrasalarini yo'q qilib, o'rniga rofizalarning buzuq e'tiqodlarini tarqatishga kirishdi. Lekin Alloh unga izn bermadi. Bu hodisadan bir necha oydan keyin uning jonini oldi. Bu ishga bel bog'lagan uning o'g'li ham otasining ortidan ravona bo'ldi. Alloh u ikkisini do'zaxning qarida jamlagandir. Vallohu alam deydi Ibn Kasir rahimahulloh. Xalifaning o'limi. Xalifa va uning 17 odami Xulagoning huzurida edi. Delegatsiyadan qolgan kishilar va shaharning barcha olim, faqih va qorilari o'ldirilgandan keyin Mo'g'ul askari Bag'dodning ko'cha-ko'ylariga seldek oqib kirishdi. Xulagu islom poytaxti Bag'dodni oyoq osti qilib toptashga buyurdi. Ya'ni Mo'g'ul askari xayollariga kelgan buzg'unchilik, qatl, asir olish, talon-taroj qilish, tajovuz, bosqin, vayron, o't qo'yishga buyurildi. Har bir askar bilgan noma'qulchiligini qilishga kirishdi. Yirtqich Mo'g'ul armiyasi bo'ri o'z o'ljasini burda-burda qilgani kabi musulmonlarni tilka pora qila boshladi. Tarixga nazar solsak, shu paytgacha buyuk shahar Bag'doddan ne qadar mujohidlar janglarga safarbar bo'lgan edi. Bu shaharda qancha-qancha ulamolar insonlarga dinni ta'lim bergan edi. Ne talibi ilm Bag'dod sari yo'lga otlangan edi. Mana hozir Bag'dodda hech kim qolmadi. Qani Xolid ibn Valid, qani Musanna ibn Xorisa, Qaqa, Nomon, Sa'd qani? Rijollarning hamiyati va g'ururi qayerda qoldi? Musulmon yoshlardagi davchilik, shijoat qani? Jannat xaridorlari-yu, Alloh yo'lida jang qiluvchilar qani? Nomuslari, ayollari, farzandlari, mol-davlatlari va vatanning himoyachilari qayerda qoldi? Afsuski, ularning birontasi yo'q. Biror qarshiliksiz shahar darvozalari ochib berildi.
Bag'dodda birorta rijol qolmagan, faqat ularga qaysidir jihatlari o'xshaganlar qolgan edi xolos. Imom Abu Hanifa, Imom Shofiy va Imom Ahmad ibn Hanballar shahri, Roshid va Amuriya fotihi, Mutasimning diyori 5 asrdan buyon islom olamining poytaxti bo'lgan Bag'dod shahri oyoq osti qilindi. Mo'g'ullar shaharda aql bovar qilmaydigan ishlarni qilishdi. Ular ko'cha-ko'ylar, xonadonlar, bog'u rog'lar, masjid va madrasalarda musulmonlarni ta'qib qilib o'ldirishdi. Musulmonlar duch kelgan joyga qochishdan boshqa chora topmadilar. Bir musulmon uyga berkinib, eshikni qulflab mahkamlasa, Mo'g'ul askari eshikni yo buzib, yo sindirib yoki o't qo'yib bo'lsa ham uyga kirar va uni o'ldirar edi. Musulmon tomga chiqsa, Mo'g'ul askari uning yortidan tomga chiqib, o'sha yerda uning hayotiga zomin bo'lar edi. Shu qadar ko'p qon to'kilganidan tarnovlardan odamzod qoni yomg'ir misoli oqdi. Mo'g'ullar faqat erkaklarni emas, hatto qariyalar, ayollar, faqat ko'zlarga chiroyli ko'ringanlarni asir qilishardi. Bolalar va chaqaloqlarni ham o'ldirar edilar. Bir badbaxt Mo'g'ul askari yo'l yoqasida onalari qatl qilingan 40 ta chaqaloqqa duch keladi va ularga rahmi kelib onasiz och qolishmasin deya hammasini o'ldiradi. Dar haqiqat, Mo'g'ullarning qalblari toshdek, hatto undan-da qattiqroq bo'lib ketgan edi. Musulmonlar tinimsiz o'ldirilgandan kun sayin shaharda o'liklar soni ortgandan ortdi. Musulmonlarning qalblariga mo'g'ullar yengilmaydi, jarohatlanmaydi, qolaversa o'lmaydi ham degan tushuncha dahshatli qo'rquvni olib kirgan. Buning natijasi o'laroq mo'g'ul bosqinchilariga nomiga bo'lsa-da qarshilik qilinmagan edi. Bularning barchasi xalifaning tirikligida amalga oshirildi va xalifa bu hodisalarni ko'zlari bilan ko'rib turdi. Bu vahshiyliklarning qarshisida turgan xalifaning qalb kechinmalari, alami va hasratini bir tasavvur qiling. Xalifa ot yoki eshak singari buyuk shahar bo'ylab yetaklab yurildi. Uning yonida sotqin vazir Muayyiddin ibn Alqami va Nasuriddin Tusiylar Mo'g'ul askariga oltin, kumush va duru gavharlar joylarini ko'rsatib borardi. Qani mana shu kundan ilgari o'lib ketsam u butunlay unutilib ketsam edi. Maryam surasi 23-oyat. Menga mol dunyoyim asqotmadi ya, mulku saltanatim ham halok bo'lib ketdi ya. Al-Haqqa surasi 28-29-oyatlar. Toki qachon ulardan birga o'lim kelganida, Parvardigor, meni yana hayotga qaytaringlar, shoyat men qolgan umrimda yaxshi amal qilsam deb qolur. Yo'q, u aslo hayotga qaytarilmas. Dar haqiqat, bu har bir jon berayotgan aytadigan so'zdir. Ularning ortida to qayta tiriladigan kunlarigacha dunyoga qaytishlardan to'sib turadigan bir to'siq bo'lur. Mo'minun surasi 99-100-oyatlar. Shu kabi ruhiy kechinmalar xalifaning qalbiga nayza misoli qadalgan bo'lsa ajabmas. Bu xorlik va zorlikning sababi aniq. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning agar ina, ya'ni ribo turi, agar iyna bilan savdo sotiq qilsangiz, sigirlarning dumini tutsangiz va faqat ekin tikin bilan mashg'ul bo'lib, jihodni tark qilsangiz, Alloh taolo sizlarga xorlikni keltirib qo'yadi va to diningizga qaytmagunlaringizcha uni ustingizdan ko'tarmaydi, deganlarni eshitganman. Bag'dod xalqi ziroat, tijorat, sanoat qolaversa, ilm va ta'lim ishlarini o'z yo'liga qo'ygan. Biroq Alloh yo'ldagi jihodni tark qilgan edilar.
Natijada ularning ustiga xorlik tushirildi. Xulagu Bag'dodga kirib, xalifaning qasriga bordi. Unga kirib, xalifani olib kelishlariga amr qildi. U bu kunni bayram qilishni xohladi va xalifaga "Biz mehmonmiz va sen mezbonsan. Shunday ekan, mehmonning hurmatini joyiga qo'yib, ziyofat qilish senga vojib" dedi. Xalifa buni tasdiqladi. Uni dahshat tutib, qattiq qo'rqanidan es-hushidan ajralishiga oz qolgan. Hatto xazinalarning kalitlarini qayerga qo'yganini bilolmaslik darajasiga yetgan edi. Shunda u xazina qulflarini buzishga buyruq berdi va 2000 kiyim bosh, 10000 dinar, qimmatbaho buyum va bir qancha javohirlarni chiqarib, Xulaguga taqdim qildi. Biroq Xulagu ularga qayrilib qaramadi va askarlarga taqsimlab yubordi. U, "Bular askarlarning haqqi. Endi menga yer ostiga ko'milgan boyliklarni ko'rsat" dedi. Xalifa saroy o'rtasida hovuzga ko'milgan oltinlar borligini e'tirof qildi. Ishora qilingan joy kavlandi. Ajabo, haqiqatan u yerda bir hovuz to'la, har bir bo'lagi 100 misqoldan bo'lgan sof oltinlar bor edi. So'ngra Xulagu xalifaning qasrini tintuv qilishga buyurdi. Unda 700 ayol va kanizaklar hamda 1000 ta xizmatchi bor edi. Xalifa Mustahsin billah Abbosiylar xazinalarini ko'rsatib bo'lgandan so'ng oxirgi manzil sari haydab borildi. Xulagu xalifaga o'ta yomon muomala qildi. Dastlab uni taomdan mahrum qildi. Xalifa qattiq ochlikni his etgandan so'ng taom so'rab yolvardi. Shunda Xulagu bir tovoq tillani uning qarshisiga qo'yib, "Mana bularni ol, ye", dedi. Xalifa bunga javoban, "Tillani ham yeb bo'larmikin?" dedi. "Tillani yeb bo'lmasligini bilarkansan, nimaga uni askarlaringga taqsimlamasdan jamg'arib yuribsan? Ularni askarlaringga berib, meros bo'lib o'tgan mulkingni dushmanlardan himoya qildirsang bo'lmasmidi? Mana bu temir darvozalardan o'q yasatib, meni Jayxun daryosidan o'tishimga to'sqinlik qilsang bo'lmasmidi?" dedi. Shunda xalifa, "Allohning taqdiri shunday bo'lishi kerak ekan-da", dedi. Undan bu javobni eshitgan Xulagu, "Bundan keyin boshingga tushadigan narsalar ham Allohning taqdiri ekan-da bo'lmasam", dedi. Boshqa bir xabarda Xulagu xalifaga yuqoridagi savollarni ko'ndalang qilganida, xalifa javob bermasdan sukut saqlashni lozim ko'rgani bayon qilinadi. Mo'g'ullar xalifaning qoni yerga to'kilmasin deya uni bir qopning ichiga solishdi. So'ngra Xulagu xalifani tepkilab o'ldirishga buyurdi. Vallohu alam. Podshoh va amirlarni bu tarzda o'ldirish mo'g'ullarning odati edi. Ular g'oliban podshoh va amirlarning qonini to'kmasdan o'ldirar edilar. Bu hodisa hijriy 656-yil 14-safar, milodiy 1258-yil 27-fevral chorshanba kuni ro'y berdi. O'shanda xalifa 47 yoshda bo'lib, xalifalik davri 15 yil 8 oy davom etgan edi. So'ngra mo'g'ullar odatiga muvofiq uni noma'lum yerga dafn qilishdi. Xalifa bilan birga uning 2 o'g'li o'ldirilgan. 3-chi o'g'li 3 ta opa-singlisi bilan birga asir qilingan edi. Faqat Bag'dod emas, u bilan birga Banu Abbos xalifalarining oxirgisi hamda shahar xalqi mahv etildi. Bu voqea Bag'dod darvozalari ochilganining 10-chi kuni sodir bo'lgan edi. Fojia birgina xalifaning o'ldirishligiga cheklanmadi. Xulagu o'z qo'shiniga Bag'dodda qatl-o'm amaliyotini davom ettirishga amr qildi. Qirg'in 5 yoki 10 kun emas, 40 kun uzluksiz davom etdi. Bunda son minglab, millionlab musulmon erkaklar, ayollar, bolalar va go'daklar qatl qilindi. Tarixchilar rivoyatida Bag'dod shahrida o'ldirilganlar sonining o'rtacha miqdori 800 mingdir.
2 million 300 ming, 2 million 300 ming, 1 million 800 minga yetgan degan tarixchilar ham bor. Bag'dodda faqat sanoqli nasroniylargina tirik qolgan edi. Mana shunday kulfatdan so'ng musulmonlar qanday oyoqqa turganiga inshaalloh hali shohid bo'lamiz. O'sha vaqtlar musulmonlar bunday katta musibatdan o'zlarini o'nglab olgan bo'lsalar, Allohning madadi bilan hozirda biz ham ustimizga o'zining qora soyasini solib turgan bulut misoli musibatlardan chiqa olamiz. Bi iznillah.